مضيت ودربي شديد الصيام. Ey iman keltirgan mu'minlar, Uzinaga eng yaqin bo'lgan kofirlarni qatl qilinglar. Sizlardagi shiddatni bir ko'rib qo'ysin ular. Bilinglarki, albatta esingizdan chiqarmani Alloh muttaqilar bilan birga. Mana program. Keramiz? Mana shu oyatni o'zi beramiz. Kimga program beramiz? Nimaga Pokiston bilan urushishimiz kerak? Nimaga urushmasimiz kerak Pokiston bilan? Shu savolga bu javob. Nima uchun urushmasligimiz kerak? Qaysi bu hukumatni qilgan musulmonlarga, islomga yaxshiligiga biz uning bilan urushmasligimiz kerak? Yo'q, bu zolim parvezga biz ham ko'zimiz yumiladigan bo'lsak, bundan ortiq Alloh subhanahu va taolo bu qavmni azoblagan vaqtda bizni ham azoblaydi. Shuning uchun bu zulmni tiyib qo'yilish kerak birodarlar. Bu zo'ravor parvez mana shikoyatda nima ishlarini qildi? Vonada nima ishlarini qildi bular? O'sha nashriyotda Ansori Sadriddin aytib beryapti. Xohlagan ko'kladi bostiribdi. Xohlagan hayvonni suyib otib tashlaydi. Uydan haydab chiqaradi biz dedi. Shunchalik bedinlarni olib kelgan. Shu ashaddiy kofirlarni olib kelgan. Ular aytyapti, hey, sizlar shey turibsizlar, sizlar ham qo'rqib turibsiz, ertaga nomusimiz ham tajovuz qilishdan qaytmaydi bular. Bittasiga turib aytarmizki, soqolingni ko'rmay aytdidan. Bu jur'at qilyapti bular. O'sha insonlarimiz oyoq osti bo'lyapti. Biz bunga yo'l qo'ymaymiz. Biz unaqangi pastkash toifa emasmiz. Ishlatib-ishlatib bir kishini kavushga o'xshatib yechib ketadigan toifa biz emasmiz. Chunki ular bilan kelganimizda nima ahdlashuvdik? Qonga qon, jonga jon deganmidi? Isinida bormi shular? Esda tursin shu narsalar birodarlar, shu ahdlar. Bu ahdlar haqida biz innal ahda kana mas'ula ettaga so'ralamiz. Va faqat inshaalloh bizni bu murtad hukumati bilan hisob kitobimiz faqat vona ishqayda emas. Inshaalloh Islomobodda ishlarimiz boshlangan alhamdulillah. الجهاد مادن الى يوم القيامه فقط افغانستانده و فلان جایده ما فلسطینده ما جهاد الله تعالی مومنان قادر قصه هر جایده بگون بزی خدا ماشه ده قادر قد البته بنا قلمز آخر گشه قلمز انشاءالله همه علممز سرب لهمز همه امکایتمز سرب لهمز بله وزبکستانده قلال مگندرمز کچومز یتمگندر امکایتمز یتمگندر ازاق با گندرمز یکی بیده قادر بولده گوه البته الله کلمسنی شو یرده عالی قلمز Alloh taolo shu narsani iroda qilgan bo'lsa, shu yerda kalima oliy bo'lishini, bayroq oliy bo'lishini biz inshaalloh Allohning askarimiz. Shuning uchun ham birodarlar, mana bu bosib o'tayotgan yo'limizga afsuslanmaylik. Inshaalloh mana bu jang holatimiz alhamdulillah bundan tashqari hozir jamoatga umumiy vazifa shu bo'lganki Jang maydonida turgan birodarlar jang bilan mashg'ul bo'lsa, qolganlar eskilar bo'lsin, yangilar bo'lsin, navbat bilan e'dotdan o'tadi hamma. Hamma e'dot qiladi. Bu jamoatda o'zi ikkita vazifasi bor. Jang qiladi, e'dot qiladi. Jang qiladi, e'dot qiladi. Yangi-yangi mujohidlar safga qo'shilyapti, ansonlardan bo'lsin yoki tashqaridan alhamdulillah birodarlar kelyapti. Pishovr o'zida yuzlab hozir Taliblar kelamiz deb kutib turgan, kelamiz deb. Ishlarga sharoit qilinyapti. Shuning uchun hozir umumiy vazifa shu. Jamoatda fikri xayoli shu. Ya'ni bu degani boshqa ishlar to'xtaydi degani emas, alhamdulillah. Targ'ibotchilar bo'lsin, nashriyotchilar bo'lsin, istixborotchilar bo'lsin, yoki devon ishlari bo'lsin, tashqi aloqalar bo'lsin, muhojirlarning ishi bo'lsin, ta'minot bo'lsin, bular hammasi davom etaveradi. Bu ishlar davom etaveradi, lekin jamoat asosan vazifasi shu. Shuning uchun ham madrasani o'sha jangga kirib chiqqan kichkina rijollar Alloh taolo sobit qadam qilsin. Bularning vazifasi ham shu. E'dod, jang, e'dod, jang. Va alhamdulillah madrasa ham bu janglarda ikkita shahid berdi, xabaringiz bor. Alloh taolo shahodatini qabul qilsin.
Ve bunlar inşallah ümidimiz var ki, işte ümit kıyan katta katta komandolar terbiyeleni yapken bunlardan. İnşallah canlı ekir yaptı bunlar. Katta katta canlı ekir yaptı. İnşallah bu cemaat ayeti uttuk. Cihadi cemaat inşallah. Hamas cihat kılar. İnşallah karvan aldı ketedir. Karvan aldı ketedir. İnşallah bu cemaat kafirlere taslim olmaz. Kur'an'ını bu cemaat yere koymaz. Oşa brotherimiz Nusretullah bilen birge bugün. Brotherimiz Abdülhamid ayeti vergen de oşa elige. Neydi? Sarkıhıl'da bugün brotherler müşahat istep olsa gerek. Şu yerden çıkıyapken vakti de kaladan ukuşu bir nesiyat kıyan. Taşkarge çıkasıyla kimde kim kuralini topşırgen men senge amallık beremen degen de peşine sana atıp taşıyasan degen. İstep olsa gerek bugün brotherler oşa. Kim senge atsa ki kuralini menge topşır senge men amallık beremen sana şuna atıp taşıyasan degen. Hazır bizden hep şuna talep kılınlar. Kuralini kuyuna sizlere pasport veremiz diyor. Pasport. Bizga aytdi bosh pasport bizga. O'qib olib, o'tsa o'qib olib. Eng yaxshi pasport ekan. Alloh subhanahu va taolo bizlarni amalimizni xolis bo'lishini nasib etsin. Ehson sifati topilishini nasib etsin. Muttaqilardan bo'lishini nasib etsin. Alloh taolo shahidlarimizni o'zi qabul qilsin. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ularga munosib vorislardan qilsin.